Assalomu alaykum. Siz bilan Turfa olam. Hozirgi video roligimiz yoz faslining salqin ichimliklaridan va hozirda eng ommalashgan ichimliklardan biri pivo haqidadir. Pivo asosan erkaklarning issiq fasldagi odatiy va ommaviy ichimligi bo'lib, mazkur ichimlikning bugungi kunda minglab turi mavjud. Buni bilasiz. Pivoning ranglari yoki alkogolli, alkogolsiz turlari to'g'risida emas. Hozir sizga yer yuzidagi eng kuchli gradusga ega pivolar haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. 3-chi o'rinda Brewmeister Armageddon. Mazkur pivo 2012-yilda Shotlandiyada ishlab chiqarilgan bo'lib, u o'zida 65 gradus alkogolni jamlagan va sotuvga chiqarilgan yili sayyoramizdagi eng kuchli pivo unvoniga ega bo'lgan. Hozirda jahonda kuchliligi bo'yicha 3-chi o'rinda turuvchi Brewmeister Armageddon eng qimmat pivolar qatoriga ham kiradi va uning bahosi 100 AQSh dollari turadi. Ikkinchi o'rinda Brewmeister Ilon Zahri. Bu pivoning nomining o'zi uni qandayligidan dalolat beradi. Ushbu pivo ham Shotlandiyada Brewmeister kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bo'lib, u Armageddondan kuchli bo'lgani uchun mazkur uchlikda 2-chi o'rinni egallaydi. Pivo tarkibidagi alkogol 67.5% ni tashkil qiladi. Brewmeister Ilon Zahri 80 dollar qilib belgilangan. Mazkur pivo 2013-yildan sotuvga chiqarilganligini ma'lumot o'rnida sizga taqdim etamiz. 1-chi o'rinda hozirgi kungacha yer yuzidagi eng kuchli pivo hisoblangan Salqin Kema pivo yetishtiruvchi kompaniyasining Pivo siri nomli pivosi turadi. Pivoning mazkur turi o'zida 70% alkogolni saqlaydi va u hech qachon muzlamaydi. Ko'pchilik mutaxassislar uni pivo emas deb bilishadi, ammo unday emas. Pivoni ishlab chiqaruvchi kompaniya hozirgacha uni qanday tayyorlanishini hech bir ommaviy axborot vositalariga oshkor etgan emas. Bahosi 50 dollar qilib belgilanib, hozirda ushbu pivo ko'plab doimiy mijozlariga ega.